Alhamdulillah sizga. Rahmat. Muhabbat kirmadi. Kiraman dedi. Muhabbat? Muhabbat! Qasak ketdi mis qilib. Tushib qoldi, voy bir-biriga g'alati qarab qo'ydi. Muhabbat! Muhabbat! Voy tinchlik bo'lsan ekan, nima bo'ldi? Qatti edi. Vanna dedim, ish qilayotgandim. Qasam qani? Ketdilar ular, kelar gancha bo'ladi. Aniqmi? Aniq. Uzoq ketdan shubhalanyapsizmi? Aniq ketdimi? Aniq ketdilar, o'zingiz bo'lsang, shoptaman. Nima chaqirsam eshitmadi. Ish qilayotgandim, eshitmay qolibman. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Alhamdulillah sizga. Rahmat. Xursandmidan? Ha. Ishim ochmi? Ochiq. Ishim deydiganim xursand ko'rsam ham. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Alhamdulillah sizga. Rahmat. Tushunmadim. Xursand bo'ldim. Hasan aka qani, Hasan aka gul olib kelaman deb. Tushunmadim, bu. Tushunmadim, Hasan. Nima gul berasansan? Minnatdorchilik sifatida berdim. O'zi bu gulni sen nomingdan olib keldim deganda. Senga har kuni qarab o'tganmisiz? Muhabbat, bu gulni o'zi xursand berish kerak senga. Men o'zing bergin dedim. Muhabbat. Muhabbat. Rahmat. Voy, rahmat. Sen aka xursand bo'ldim.